Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Zebun Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman. Siz azizlarimga bugun bir ajoyib ma'lumot. Insonning fikrlari ham o'zgaradimi? Insonning fikrlarida ham buzilishlar bo'ladimi? Albatta, insonning fikrlarini ichidagi ma'nosi o'zgarishini расстройство мышления по содержанию deyiladi. Ya'ni bu inson fikrlayotganda uni ma'nosiga shunaqa munosabat bildiradiki, u buzilgan ma'no bilan osha fikrlaydi. Demak, buni oti vasvasa deb atalib, hayotidagi bor voqea hodisadan xulosa chiqarilayotgan paytda osha xato xulosa chiqarish yolg'on xulosa chiqarish. Yolg'on xulosaga ishonib xulosa chiqarishni vasvasa yoki bredovi idey vasvasa g'oyalar deb aytamiz. Masalan, folbinlar meni unday qivordi, bunday qivordi, sehr bunday qivordi degan fikrlash bu o'sha insonni nimadir boshqarishiga, nimadir o'sha insonni yakson qilishiga, qandaydir sehr, qandaydir jodu yoki qandaydir bir bu kishini orqasida turgan dushmanlar, oldida turgan dushmanlar, yana qanchadir bir dushman yollab, mana shu insonni halok bo'lishiga, hayotda yomon voqeaga uchrashiga harakat qilyapti degan fikrga ishonib, o'sha ma'no bilan yashashni vasvasa g'oyalarini kirib qolishni bataymiz. Bu vasvasa g'oyalari har doim mana shu kasallikni, psixologik ruhiy buzilishni oqibatida bo'lishi mumkin va ba'zan bironta kasallik ham asosda bo'lishi mumkin. Masalan, juda ham ko'p infeksion kasalliklarni toksinlar organizmda yurganda ham qandaydir vasvasalarga meni kimdir kuzatib yuribdi deb o'sha organizmdagi toksinni inson fikrlashiga ta'sir qilishi oqibatida, insonni fikrlarini, nervlarini ham zaharlashini oqibatida vasvasa holati bo'lib chiqishi mumkin, ammo bu kasallik o'tib ketgandan keyin o'tib ketadi. Ammo ba'zan u insonni harakatlarida o'sha g'oyalar bilan birga yashashni bir kasallikka emas, infeksiyaga emas, bog'liq bo'lmagan holda paydo bo'lishi bu albatta vasvasaga duchor bo'lish, ya'ni og'roq, psixiatrik simptomlar borligidan dalolat beradi. Agar bu vasvasa bo'lsa, vasvasani masalan, vasvasani boshlanishi qanday bo'lib boshlanadi? Birinchi, bu mana shu insonni miyasida juda ham qadrli, sverxcenniy deymiz, g'oyalar bo'ladi. Dinga nisbatan, halollikka nisbatan, qizlarga nisbatan, rashkga nisbatan, tozalikka nisbatan qandaydir g'oyalar bo'ladiki, mana shu inson ertadan kechgacha o'sha qadriyatlarni, g'oyalarni asosida fikrlaydi, o'sha g'oyalarni asosida yashaydi, o'sha g'oyalarini asosida bir vasvasaga berilib ketishi mumkin. Bunday insonlar juda ham shikoyatchi, juda ko'p tashkilotlarga borib shikoyat qiladigan, ayoli bo'lsa, ayoliga rashk vasvasasi bo'lsa, ayolini ustidan vasvasa g'oyalari bilan yashaydigan, xuddi ko'ziga ko'rinib ketib, o'sha ayolim nimadir yomon ish qildi deb uni har xil bo'lar bo'lmas ayblar bilan ayblavuradigan yoki erini ayblavuradigan holatlar ham bo'lishi mumkin. Endi bu sverxsenniy deymiz, qadr o'sha insonga qadrli bo'lib qolgan, o'sha insonga muhim bo'lib qolgan, zarur bo'lib qolgan fikrlar endi dominanta fikrlarga aylanadi. Ya'ni miyasini boshida ham, oxirida ham dominanta fikrga aylanadi-da.
o'sha yopishqoq fikr bilan o'sha bred, ya'ni bo'mag'ur narsalarga, bo'lmagan narsalarga ishonish g'oyalarining o'rtasida mana dominant holat paydo bo'ladi. Endi yopishqoq fikrlar g'oyasi yopishqoq fikrlar bilan yashash qachon nevroz, qachon psixoz bo'ladi? Psixoz degani o'sha sal og'irroq kasalliklar haqida gap bo'lyaptiki, ya'ni o'zini fikriga shunchalik ham ishonadi. Ya'ni aytadiki, yolg'on bu, yolg'on bo'lishi mumkin desa, yo'q, yolg'on emas. Sizlar yolg'on gapiryapsizlar. Rost bu deb ishonadi. Bu bred deydi, bu gallyutsinatsiya deymiz, buni psixoz deymiz. Endi nevroz bo'lsa, bu bo'lmagan narsa. Bu bo'lmagan narsa, lekin meni miyamdan aylanyapti, meni miyamdan ketmayapti deydi. Endi o'sha juda ko'p kasalliklarda bari kasalligida, ya'ni bipolar affektiv buzilishda, shizofreniyada, nevrosimon, nevrozpodobniy shizofreniya deymiz, obsessiv kompulsiv buzilishlarda, epilepsiyalarda, demensiyani, dementiv buzilishlarni, demensiya buzilishlarida bo'lishi mumkin. Ayniqsa tomirlar, черепно мозговой травма deymiz, bosh miya tomirlaridagi travmalarni oqibatida paydo bo'lgan holatlarda ham mana shunday fikr buzilishlari, vasvasa g'oyalari, vasvasa gallyutsinatsiya, gallyutsinatsiyaga yetaklovchi fikrlar bo'lishi mumkin. Hurmatli aziz suhbatdoshim, siz atrofingizda shunday kasalliklarga duchor bo'lgan odamlarni ko'rsangiz, ularni qo'y bu narsani, qo'y deyish kerak emas, to'g'ridan to'g'ri psixiatrga olib borish kerak, tezroq, tez kunda davolash kerak. Agar kimdadir yoki farzandingizda dominant fikrlar, ya'ni bir narsani qayta-qayta aytaverish, kimlandir o'chakishaverish, o'tgan narsani to'xtovsiz gapiraverish, yoki sevib qolgan odamiga to'xtovsiz telefon qilaverish kabi yopishqoq holatlar, yopishqoq vasvasa holatlari bo'lsa, zudlik bilan psixiatrga murojaat qiling. 90-lik 944-46-12 90-lik 999-22-89 psixomet klinikasi, psixomet kunduzgi ambulator davolash klinikasi sizning xizmatingizda. Bizning platformalarimiz YouTube platformasi, doktor zebinson.uz platformasi, veb sahifamiz, Telegram, Instagram hamda TikTokda bizni topishingiz mumkin. Bizga mana shu ijtimoiy tarmoqlardagi platformamizni har biridan murojaat qilishingizga imkon bor. Ayniqsa mana shu kitob, qo'rquv, vahima, xavotir kitobi siz azizlarimni hayotim yengil bo'lishi uchun yozilgan kitob. Murojaat qiling. Hayotingiz charog'on bo'lsin. Agar yaqinlaringizda vasvasa g'oyalari paydo bo'layotganini bilsangiz, yengil holatidan boshlab tez davolanishga qadam qo'ying. Psixomet klinikasi sizning xizmatingizda.